Diqqat! Ushbu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. O'zbek tilidagi animatsiya muallifi hech kimni yoki hech narsani targ'ib qilmaydi. Bu shunchaki animatsiya. Ushbu video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lishni unutmang. Shuningdek, o'z layklaringizni ham bosing. Bu siz uchun qiyin emas-ku. Biz uchun esa yoqimli. Barchangizga maroqli tomosha tilaymiz. Xo'sh, nimalar bo'lyapti? Bugun qishloqda, xo'sh, bu nima? Groxbek yo'qolsin, biz o'zimiz yashaymiz. Voy jellot, bu nimasi endi? Mayli, житель o'zi yashamoqchi ekan-ku. Albatta, bu qishloqni ko'tga kiritamiz, olg'a. Ha, mayli, житель o'zi yashashni ko'rsatib qo'yaylik-da. Bo'ldi, kanalga obuna bo'lib, like bosinglar. Biz tezroq 2000 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Уже 1000 ta bo'ldik. Ajoyib. Mana qishloqlar, sizlarga sovg'a va men bu yerdan ketaman. Menga sizlarning qishloqlar kerak emas. Men Netherga ketaman, братва lar. U yerda piglin va boshqalarni o'zimga ishlashga majbur qilaman. Shunday emasmi? Groxbekka obuna bo'linglar. Давайте ketdik. Ajoyib. Xo'sh, biz Netherga ketamiz. Qani, obsidian. Voy, блядь. Mayli, hech yo'q bu yerga va bu yerga. Mana bu yerga ham qo'yamiz. Давайте biz Netherga boramiz va u yerdagi aholini o'zimizga bo'ysundiramiz. Xuddi житель lardek. Keyin esa qishloqni kelib yana bir bor ko'tiga kiritamiz. Ajoyib. Qani bo'lmasam Netherga go ketdik. Xo'sh, biz Netherdamiz. O, Blaze, hoy Blaze, sen menga xizmat qilasanmi? Nimaga yo'q? Mayli, xayr. Ajoyib. O, bu yerda cho'chqachalar bor. Hoy cho'chqalar, zombi cho'chqalar, menga qaranglar. Sizlar menga xizmat qilasizlarmi? Nimaga yo'q? Menga xizmat qilasizlar. Давайте, xizmat qilasizlar. Ajoyib, barakalla. Menga xizmat qilasizlar. Короче, men bu yerni egallab olishim kerak. Menga yordam berasizlar? Albatta. Давайте. Hoy zombi cho'chqachalar, menga ghastni tutib kelinglar tezroq. Men unga minib sayr qilmoqchiman. Давайте, ajoyib, barakalla, tutinglar tezroq. Yugursanglar joynasini hamsan. Давайте. Ajoyib. Xo'sh, ana ketishyapti, ana ghast. Menimcha ular uni ushlasholmaydi, sababi uchishyapti. O, bu bolakay-ku hali. Voy, блядь, ushlashdi. Ajoyib, bu yoqqa kelinglar, qani. Давай, братан, ajoyib. Давай, давай, tezlash, tezlash, братан. O, ajoyib, rahmat, братан. Shu yerda kutib turinglar. Men hozir kelaman. Давайте, ghast, men seni ustingga minaman. Meni sayr qildir. Ajoyib, ghast, qani o'chdik. O, bo'ldi. Voy, блядь. Oyog'im buni ko'ziga kirib ketyapti. Ha, mayli, hech qisi yo'q. Qani ghast, ketamiz. Давайте. O, mana shu yerda men tushib qolaman. Давайте, yo'qol endi. Ajoyib. O, bu ghast qochib ketyapti. Ha, mayli. Xo'sh, bu yerdagi zombi pigliklarni esa yo'q qilamiz. Mana senga, братан. Ya, o'lmadi-ku. Mana senga, mana senga, братан. Ajoyib. Mana bittasini ko'rgan edim. Xo'sh, братан, seni ham kuning bitta. Xayr, endi esa man qolgan pigliklarni oldiga ketaman. Давайте, olg'a. Xo'sh, cho'chqachalar, короче, menga narsa olib kelinglar. Men kreativdaman, lekin mana shunday narsa olib kelganlarni yaxshi ko'raman. Давайте. Ana yerda Enderman turibdi. Uni, короче, shilinglar. Давайте. Ajoyib o'zimni cho'chqachalarim. Ajoyib. Barakalla. Qani Enderman bor narsalarni chiqarak, soldi cho'chqachalarim. Короче, tushunding. Давайте. Oh, Endermancha, давайте. Oh, nimaga chiqarmayapsan? Sizlar kutib turinglar shu yerda. Давай, u olmaz, Enderman olmaz beradimi? Oh, barakalla. Ajoyib. Tasha, ajoyib. Bugundan biz boymiz. Sen kerak emassan. Ajoyib. Давайте, cho'chqachalar. Endi biz tashqi olamga ketamiz va u yerda ham yordam berasizlar degan umiddaman. Aks holda o'shani gap yo'q qilaman. Xo'sh, cho'chqachalar, ajoyib. Qani, давайте. Mana bu mana bu qishloqni ko'tiga tiqinglar. Ajoyib. Shunchaki baraka. G'or ketyapsizlar, mayli, братан. Ey, братан, nima qilding axir? Ha, mayli. O, bitta, yana bittasi. Buni ham ko'tiga tiqinglar. Tezlashinglar, давай. Men sizlarni kutib turishga vaqtim yo'q. Давайте. O, barakalla. Hech qisi yo'q. Bittasidan ayrilsak hech narsa chiqmaydi. Ajoyib. O, mana bitta, yana bitta qishloq va shunday qishloqlar ko'payadi. Voy, блядь, voy, блядь. Ha, bo'ldi, tugadi. Ajoyib. Endi esa hech nima. Xo'sh. Короче, zerikkan bo'lsanglar, men bu qo'yni qo'ltig'i bilan qo'lashmochoq o'ynanglar. Давайте buni tutib yo'q qilishinglar kerak. Aks holda men sizlarni tutib yo'q qilaman. Давайте, qani, давай, go, let's go. Ha, mana bu joyga mana bunday effektlar juda ham yarashadi. Ajoyib. Tezlashinglar, tez, tez, tez yuguramiz. Давайте. Ha, molla, блядь, ushlamayapsizlarmi? Nima balo? Hoy, ushlanglar, voy, qochib ketdi, блядь. Uchta bo'lib bitta qo'yni ushlamadinglar, o'linglar, блядь. Hammanglar ko'tinglar, kirib ketinglar. Sen ham. Ey, bu yoqqa bo'ldi, ana, ajoyib. Давайте, qo'y qayerga ketdi endi, блядь? Qani qo'y? Qo'y, oh, mana ekan qo'y. Давайте, uni ushlab olamiz. Voy, bu yoqqa. Bu yoqqa, короче. Xayr. Ну, mayli, ana bo'ldi. Mayli do'stlar, sizlar bilan Grox bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosish esinglardan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.